Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Ve arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a. Ve arinal batila batilan ve rzuqna ijtinaba. Ve cealna mimmen yestemi'unel kavla ve yettebi'una ahsana. وَادْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ اَمَّا بَعْتَ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ وَبَرَكَاتُهُ Peygamberimiz etkenler تَرَكْتُكُمْ عَلَى مَحَجَّةٍ بَيْضَى لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا Men sizlerini özümden keyin şunday bir yol koyup ketyapman keng tekkiz yoruq لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا O yolunun tünü huddu künge okşaydır Yani Rasulullah'tan kalan yolda karanlı cahı yok. Yarık şubeyi kalan karanlı cahı yok. Keng, sırlık, tekkiz, doğru yarık. Bu yoldan adaş mümkünmez. Buruluşu yok, başkası yok. Rasulullah yaptılar, mana şu yoldan fakat halaket köşüledikler gene adaşadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kaldırıp getirken, manhaç mana şunu manhaç. Ümmet, 1400 yıl boyan olsa, Ana şu manhaçı yürüp gelirken bu ümmet-i Muhammediyanı dinini, akidesini, amellerini, imanı bozuşluk için her tamamdan hücumlar koyan bu sahem, bana şu manhaçta doğru turgan ulamalar bu halkını, ümmetini, yolunu belirleyip gelen. Lekin taassuf, siz bilen biz bana şu dini bilimlerini asli bulağlarından uzağa koyanlığımız için, ana şu biz getirdikken yaplarını teşvişlikke yarışı ilmemiz bu megenlik için, Kim kal Allah, kal Rasulullah dese, öşünü gəpini haqiqatki oğul yapız ve gözümüz güvahı bulupturken ayrı muammalarda bana buradalar hamamız görüptürük biz. Lekin elhamdülillah, damlati ötkendik bu yurt, ulamaların yurtu, İslam ümmetige Mavaron Nahr yerinde yaşayan adamlar, Mavaron Nahr ahli bu ümmetinin ustazlarını yetiştirip çıkarıyor. Bana ötken suhbetimizde, Allah osmondan mı degan mavzunu bahsedigan bo'ldik. O'zi bu bir necha qismga bo'lib o'tish kerak bo'lgan mavzu edi. Kechagisida faqat sizlarga ana shu zohiridan Alloh taoloni osmonda ekanligini xayolimizga, vahmimizga olib keladigan oyatlarni aytdik. Uni orqasidan boshqa oyatlarni aytdikki, u oyatlarni eshitganingizda uni zohiridan, tashqi ma'nosidan Alloh taolo nafaqat osmonda, boshqa yerda ham ekanligini vahmimizga olib keladi. Amintum man fis sama oyatida Alloh taoloni osmonda ekanligi dalil deyildi. Lekin muqobilida boshqa oyat qo'ydik. U Alloh osmonda ham iloh, yerda ham iloh. Biz unga yaqinmiz, lekin sizlar buni ko'rmaysizlar. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. U Alloh sizlar qayerda bo'lsanglar ham o'sha yerda. Biz qayerdamiz? Yerda. Birodarlar, Burcu Halifa'nı balatligi neçiydi imoratdi? 828 metr. Hop, yaxşı. 124-chi etajda smotrovoy plashatkasi var. 450 metr miki shunaqa? Endi 450 metrda o'sha restorani var. Atmosfera degan adashmagan bo'lsam, shu yerda bitta odam aroq ichib, mast bo'lib o'tiribdi. Endi shu imoratning podvali 20 etaj pastga deylik. Eng pastida bir odam namoz o'qiyapti. Qaysinisi Allohga yaqinroq shu ikkalasidan? Voy, namoz o'qiyotgan yaqinmi? Demak, Alloh taologa yaqin bo'lishlik masofa jihatidan emas, iymon, amal, taqvo jihatidan ekan. Agar biz Alloh taoloni osmonda deb turib, Alloh taologa jihani tarafni isbot qilsak, Allohning zoti bilan osmonda desek, boyagi aroq ichib o'tirgan mushrik Allohga yaqinroq bo'lib qolyapti. Demek Alloh taologa yaqinlik deilganda bu iymon, amal, taqvo jihatidan yaqinlik deymiz, masofa jihatidan emas. Mariinskiy vpadina necha kilometr? Nima u? Tinch okeanining eng tubi, eng chuqur joyi 11 yo 12 kilometr deyiladi. Xo'p, o'sha yerda bitta odam tasbih aytib o'tiribdi. Yoki o'sha biz aytayotgandek 828-chi metrning ustiga chiqib turib aroq ichyapti. Qaysinisi yaqin bo'ladi Allohga? Çünkü Allah Teala'ya yakınlık masafa cihatıdan mez. Allah Teala'nın masafaya, makyonga, zamanga, cahaya makbu muydu? Koybu muydu?
Alloh taoloni osmonda deydigan taraf joriya hadisini hujjat qilib keltiradi. Joriyaning hadisi Alloh taoloning osmonda ekanligiga dalil deydi. O'zi o'tgan darsimizda oyatlarni keltirdik. Shu bilan o'zi to'xtash kerak bu mavzu. Lekin bu mavzu to'laligicha yoritilishi uchun hadisni ham aytib o'tishimiz kerak. Hech qachon hadis oyatga zid bo'lmaydi. Qarama-qarshi bo'lmaydi. Hadis oyatni sharhlaydi. Avvalambor bu hadisni matniga murojaat qilamiz. Bu katta hadis, uzun hadis. Shuning uchun bizga tegishli qisminigina o'qiymiz. Bismillahirrohmanirrohim. An Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami qala kana va kanat li jariyatun tar'a ghanaman li qibla Uhudin val Jawaniya. Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami aytadi, Uhud va uni atrofida qo'ylarimga qarab yuradigan bir joriya bor edi. Fattala'tu zata yawmin idza dhibu qad dhahaba bi shatin min ghanamiha. Bir kuni uni yoniga bordim. Ne ko'z bilan ko'rayki, bo'ri qo'ylardan birini yeb ketdi. Demak, joriya borida qo'ylarni boqib yurardi shu odamni. Haydab chiqib ketganidan keyin bu qo'yning egasi orqasidan borib kuzatsa, bo'ri olib ketib qoldi. Wa ana rajulun min bani Adam asifu kama ya'safun lakinni sakaktuha sakkatan. Endi u kishi aytadi, men ham odam bolasiman-da. Odamlarda bollari, ya'ni ular achinganidek achinaman, kuyinaman. Natijada unga bir tasaki tushirdim. Joriyani bir tasaki tushirdi, joriyani urdi. Fa ataytu Rasulullohi sallallohu alayhi vasallama fa addama zalika alayhi. Men Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldiga kelib bo'lgan voqeani aytib berganimda meni koyidilar. Shunda qultu ya Rasululloh afala utiquha ozod qilaymi endi buni? Ya'ni urganimi Rasululloh qattiq oldi, yomon olganida ozod qilaymi dedim. Qola itini biha. Uni meni oldimga olib kel dedilar Rasululloh. Fa ataytu biha ana shu joriyani Rasulullohning oldiga olib keldim. Fa qola laha aynalloh. Rasulullah unga Allah qayerda dedilar. Qolat fissama. U osmonda dedi. Qola man ana. Men kimman dedilar Rasulullah. Qolat anta Rasulullah. Siz Allohning elchisisiz dedi. Qola atiha fa innaha mu'mina. Uni ozod qiling. Bas u mu'min ekan dedi. Imomi Muslim rivoyat. Mana shu hadis birodarlar Allohni osmonda deydigan tarafning dalillardan bittasi. Mana endi shu hadisni batafsil ko'rib chiqamiz. Mana aytdik, hadisni tarjimasini eshitib turib hukm chiqarishga hech kim haqqi yo'q ekan. Oyatni zohiridagi ma'nosiga qarab turib xulosaga kelib olishga bizning haqqimiz yo'q ekan. Bu masalalardagi ijtihod eshigi yopilgan deb aytdi domla. Bu hadislar, bu oyatlar hammasi o'rni o'rniga nima qilingan, tafsir qilib sharhlab qo'yib qo'yilgan. Bizga unisida ijtihod qilish, qaysinisi qanaqa ekan deb turib g'am qilishlikka hojat qolmagan. Ummat buni 1000 yil avval hammasini o'rniga qo'yib qo'ygan sharhlab tushuntirib. Keling endi bu hadisda batafsil ko'rib chiqamiz. Birinchidan. Imom Bayhaqiy o'zining Al-Asmo va Sifat kitobida bu hadis Imom Muslimning sahihlaridan emasligini zikr qilgan. So'ng bu hadisning rivoyatchilari hadisning lafzlarida ixtilof qilganlarni ham zikr qilgan. Ikkinchidan, Imom Buxoriy ham bu hadisni bandalarning fe'llari maxluqdir degan kitobda rivoyat qilganlar. Ammo u kishi joriya qissasini zikr qilmasdan hadisning yuqoridagi namozga taalluqli bo'lgan qismini zikr qilishga cheklangan. Bu hadis o'sha namozga tegishli masala bilan boshlanadi. Boyaga ismi zikr qilingan sahoba yangi islomga kirgan namozda turganida bir odam aks uradi. U yarhamuka Alloh deydi. Yangi kirgan tushunmaydi namozni. Sahobalar haliga norozi bo'lib qarasa, ha, nima ko'rayapsizlar deydi. Soni ko'rib qolishadi sahobalar. Bu namozga tegishli qismini Imom Buxoriy o'zining kitobida keltirgan, buyog'ini keltirmagan. Imom Buxoriy hadisni joriyaga aloqador qismini sahihda bilmagan. Yo'qsa joriyaga tegishli joyini ham albatta zikr qilgan bo'lardi. Katta hadisni oxiri Imom Buxoriy bu hadisni namozga tegishli bo'lgan joyini keltirgan, buyog'ini keltirmagan.
Agar bu yog'i ham sahih bo'lganda Buxoriy keltirardi. İmam Müslim özü ham bu hadisini iman babada keltirmagan, namaz babada keltirgan. Agar Allah osmonda demoqchi bo'lganida onu iman babada keltirardi. Aytdiki, hadis namaz haqida boshlanadi, oxirida bu bor. İmam Müslim ham namaz babı degan kitobga, namaz babı degan joyga keltirgan bu hadisni iman babada keltirmagan. Dördüncüsü, ana endi hadisni lafzlari ham turli bo'lgan. Biz endigina zikir qilganimiz İmam Müslim'nin hadisida Alloh qayerda degan lafz bilan zikir qilingan bo'lsa, İmom Zahabiyning ulug' kitobida boshqacharoq lafz bilan kelgan. İmom Zahabiy aytadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qo'lini joriyaga uzatib, samoga ishora qilib, samoda kim bor deb so'radilar. Joriy esa Alloh dedi. Bu hadisga hasan hukmi berilgan. Mana ko'rib turibmiz birodarlar, İmom Müslim rivoyat qilgan hadis bilan İmom Zahabiy rivoyat qilgan hadis orasida lafzlarida qarama-qarshilik bor. İmom Müslimda Alloh qayerda deb aytilgan bo'lsa, İmom Zahabiy rivoyat qilgan hadisda samoda kim bor deb so'z bilan emas, ishora bilan so'ralganligi sabit bo'lib turibdi. Qarama-qarshilik. Bundan Alloh qayerda yoki samoda kim bor degan so'zlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zi emas. Rivoyatchilarning sözü ekanligi kelib chiqadi. Agar Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning sözü bo'lganida hamma hadis rivoyat qilgan sahobalar sözma-söz keltirar edi. Endi Alloh qayerda deyapti bitta hadisda, ikkinchi hadisda samoda kim bor deyapti. Demek bu sözler Rasulullohning sözü emas, ravoiylarning sözligi ma'lum bo'ladi. Lafzlari bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan hadislar, birodarlar, hadis ilmida muttarib tebranuvchi deb nomlanadi. Mustarib hadisi. Mustarib demek lafzlari bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan hadislar. Buni hukmi qanaqa bo'ladi? Va bu hadislarni mustarib deb kim aytgan? Mana shunga ham e'tibor berishimiz kerak. Mana biz darsimizni avvalida o'qigan Muoviya ibn Hakamning rivoyatidan boshqa rivoyatlarda guvohlik berasanmi degan lafz bilan kelganligi to'g'risida suhbat qilamiz. Bittasida Alloh qayerda dedi. İkincisinde samoda kim bor dedi. Yana bitta rivoyatda birodarlar guvohlik berasanmi deganlar Rasululloh. Birinchisi Abdurazzoqning musannifida keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam joriyaga aytdilar. Allohdan o'zga iloh yo'q ekanligiga guvohlik berasanmi? Mana endi shu hadisning 3-chi lafzi, 3-chi rivoyati. Bittasida osmonda kim bor? Bittasida Alloh qayerda? 3-chi rivoyatda Allah'tan özge ilah yok ekenliğe güvahlık veresen mi deyipti. Cariye ha dedi. Şimdi Resulullah unga men onu elçisi ekenliğimge güvahlık veresen mi degeni de cariye ha dedi. Bu hadiske sana da aliyi deyip hüküm verilgen. Demek bitti hadis 3 kıl rivayet bilen geldi. 3 kıl termin buldu. Allah hayırda Osman'da kim var? Allah'ını yakkeliğe güvahlık veresen mi? Çünali bolda üç kıl geldi. Bu hadislerde birodarlar Alloh qayerda deb so'ramagani ma'lum bo'ladi. Agar Rasululloh Alloh qayerda deb o'zini og'zidan chiqib aytganida rivoyatlar üç kıl bo'lmas edi. İmom Malikning Muvattosida ham aynan shunday keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam joriyaga Allah'tan özge ilah yok ekenliğine güvahlık veresen mi degeni de cariye ha dedi. Resulullah men Allah'ın elçisi ekenimge güvahlık veresen mi degeni de cariye ha dedi. Bu hadiske cüdayam âli senedlik deyip hüküm verirgen. Buradalar siz bilen biz örgenip turgan hadisimiz cariye hadisi türlü lafzlarından kegen. Bir cayda Allah kayırda değildi. Bir joyda osmonda kim bor deyildi, yana bir joyda guvohlik berasanmi deyildi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bunaqa lafzlari bir-biriga qarama-qarshi kelgan hadislar qanaqa hadis deylar ekan? Mustarib hadis deylar ekan. Endi mustarib hadisning hukmi qanaqa? Masalan, mutawatir hadisda olmay ilojimiz yo'q. Qur'on oyatidan keyingi o'rinda turadigan hujjat bu mutawatir hadis. Endi hadisda zaifi bor, sahihi bor. Mana endi mustarib hadis. Bunga qanaqa bo'ladi muomilamiz biz?
Cariye hadisi kaysi ulamalar tarafından mustarip deyilgenliğe doğrusu da bana endi gaplaşamaz. İmam İbnül Dakik Al-Aid özünün ihtiroh kitabı da aytadı. Mustarip bir neçe körünüşlerde rivayet kılıngan hadistir. Hadisning mustarip ekanligi hadis şunoslar nazdida ta'lilning sabablardan biri bo'lib hadisni zayıfga chiqaruvchi omildir. Demek zayıf hadis deyiladi. Joriya hadisini mustarib deb atagan olimlar. Birinchisi İmom Bayhaqiy o'zining Al-Asmo va Sifat kitobida joriyaning hadisini mustarib degan. İmom Bayhaqiy mustarib deyapti, zayıf deyapti. İmom İbn Hajar Asqaloniy ham o'zining Talhisul Habir kitobida joriya hadisini mustarib ekanligini ochiq aytgan. Demek zayıf ekan. Keliler o'sha rivoyatni to'g'ri ham, sahih ham deb tasavvur qilaylik-da, shu hadisni ko'rib chiqaylik. Qayerda lafzi arab tilida ham, o'zimizning tilimizda ham birodarlar ikki xil ma'noda ishlatiladi. Birinchisi so'ralayotgan narsani joyini, o'rnini, makonini bildirish uchun. Masalan, uyingiz qada desa, uyim qada dedi, onadirda dedi. Qayerda degan savolga javob berilayotganda, so'ralayotgan narsani joyini bildirishlik uchun shu savol beriladi va javob beriladi. Uyim 5-chi etajda, uyim Shaytovada yoki bo'lmasa uyim Do'stlikda. Demak, qayerda degan savolga javob berilayotganda, birinchi ma'nosi joyini, o'rnini bildirishlik bo'ladi. Ikkinchi ma'nosi so'ralayotgan narsaning makonati, darajasi, martabasini bildirish uchun ham mana shu savol beriladi. Masalan, bir odam "Onang sen uchun qaysi o'rinda? Qayerda?" desa, "Onam meni qalbimda" deydi. "Ustozimiz" deydi, "bosh ustiga" deydi. "Ustozimiz boshimizda" deydi. "Ko'zimiz ustida" deydigan bo'lsa, bu joy emas, balki maqomi, martabasi, darajasi ma'nosida javob beriladi. Shundan kelib chiqib aytamizki, agar mana shu joriyaning hadisi "Alloh qayerda?" deb so'ralgani sahih bo'lib, bu ayol osmonda degani ham sahih bo'ladigan bo'lsa, Allohning zoti, makoni, o'rni qayerda deb so'ralgan ma'no chiqmaydi. Balki Allohning makonati, martabasi sen uchun qanday, qayerda deb so'ragani ma'lum bo'ladi. Endi Alloh taolo jism emas, javhar emas, araz emas, qayerda degan so'zni Alloh taologa ishlatib bo'lmaydi. Jism, javhar, araz. Jism ko'zimiz ko'rib, qo'limiz ushlab turgan narsa. Rangi bor, shakli bor, vazni bor. Hidi bor, ta'mi bor, bu jism. Javhar, mana shu siz bilan bizni tirik qilib turgan narsa. Aras, mana shu javhar bilan jismning o'rtasida bir paydo bo'lib, bir yo'qib ketadigan narsa. Masalan, nastroyeniya. Xursandchilik. Rangi qanaqa uni? Ta'mi qanaqa u? Hidi qanaqa? Bormi? Yo'q, yo'q. Alloh taolo jism hammas, javhar hammas, aras hammas. Modomiki shunaqa bo'lgandan keyin Alloh taologa mana shu jism, javhar, arazlarga beriladigan savollar berilmaydi. Allohni qayerda deb bo'lmaydi. Buni ta'kidlab aytdik. Allohni nechta deb bo'lmaydi. Chunki nechta bu jism bo'lgan, mana shu 6 ta tarafda ichida joylashgan, zamon va makonda ichida joylashgan narsalarga nisbatan ishlatilinadi. Qayerda, nechta degan so'z. Endi Alloh taolo zamondan ham makondan ham behojat bo'lganidan keyin, jism ham araz ham javhar ham bo'lmaganidan keyin nechta ham deb bo'lmaydi Allohni, qayerda ham deb bo'lmaydi Allohni. Chunki qayer baribir yerda, qayer qaysidir joyda, Alloh taolo bu yerlar, joylar yaralmasdan turib ham bor edi. Alloh taolo mana shu jism, javhar, araz degan narsalar sifatlangan sifatlar bilan sifatlanmaydi. Joriya ham savolga javoban samoda deganda jism bo'lgan tepamizdagi osmon emas, balki oliy martabani, oliylikni nazarda tutgani kelib chiqadi. Demak, samoda deganda martabasi shu bir oliy degan ma'noda tushunsa bo'ladi buni. Chunki arablar samo deganda osmonni ham tushunishadi, to'g'ri birinchi ma'nosi. Ikkinchisi oliy maqomni ham tushunishadi, martabani ham tushunadi. Xuddi bizning tilimizda bir odamga "Ya, o'zingizdan ketib qopsizmi? Ko'tarilib ketibsizmi?" desa. Qanaqa tushunamiz buni? Moddiy tomonini tushunamizmi? Tevaga ko'tarilish deydi yoki ma'naviy tomonimi? Kibrga berilib ketdingmi deb. Demak, osmonda degan so'z, qayerda degan so'z sahih deb tasavvur qilganimizda ham bu osmonda degan ma'no kelib chiqmaydi Alloh taolo.
Mana endi masalani mag'ziga keldik. Savol. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlarning iymonini tekshirganida Alloh qayerda degan savol bilan tekshirganlarmi? Bitta shu joriyaning mustarib hadisidan boshqa joyda Alloh qayerda degan so'z kelgan emas. Bir odamning iymonini tekshirish kerak bo'lganda payg'ambarimiz mu'min mu'min emasligini aniqlamoqchi bo'lganlarida Alloh qayerda deb so'raganlarmi? Yo'q. Boshqacha qilib aytsak, insonlar Alloh osmonda deb iqror qilsagina musulmon deb hisoblanadimi? Xuddi hozirgi kunda ayrim toifalar Allohni osmonda deb aytmagan kishini bid'atda, zalolatda, hatto kufrda ayblaganidek. Men o'zi bir yigit so'radi o'zimdan. Kelib, meni bir birodarim bor deyapti. Shu taravadan keyin qaytayotganimizda shu ko'chada uchrashib gaplashdik. Shu bir ukamiz kelib aytayaptiki, meni bir birodarim bor deydi. O'shini deydi bir gapini aytay sizga. O ortog'im aytayaptiki, ertaga qiyomat bo'lsa, Alloh taolo mendan so'rasa, "Ey bandam, sen meni qayerda deb e'tiqod qilgansan?" Shunaqa deb so'rasa, "Men Parvardigor, kitobi sunnatga muvofiq men seni osmonda deb e'tiqod qilganman" desam, "Buni menga nima zarari bor?" deyapti, dedi. Tushundinglarmi? Demak, bu yigitga Allohni osmonda deb e'tiqod qilmasang, iymonli bo'lmaysan deb kimdir ishontirgan. Hali yigit shu narsani haqiqatga olgan. Plus yana "Amintu man fis sama" oyatini keltirgan. Bir eshitganingizda ma'nosidan Allohni osmonda ekanligini kallangizga olib keladigan oyatlarni aytgan. Shu bilan haligi bola Allohni osmonda deb e'tiqod qilmasam, mu'min bo'lmayman ekan degan e'tiqodga kelgan. Biz so'raymiz. Bironta joyda, bironta bir kitobda Alloh taolo ni osmonda demasang, mu'min bo'lmaysan degan qator bormi? Rasululloh bir odamning iymonini sinamoqchi bo'lsa, Alloh qayerda deb so'ragani bormi? Usomat ibn Zayd roziyallohu anhuni qissasiga murojaat qilamiz. Sahobalar bir mushrik qavm bilan urushib qochib kelayotganida ana shu mushrik qavmdan bittasi musulmonlarning qo'shinining orqasidan ertishdi. Sirat darslarida bor. Kelib payg'ambarimizni masxara qildi. Musulmonlarni masxara qildi. Usomo roziyallohu anhu quvib ketdi. Qochib ketdi. Yeta olmadi. Yonida ansoriy sherigi bor. Birga yurish kerak ikkalasi. Ikkinchi marta keldi. Quvvolab bordi. Qochib ketdi. Yeta olmadi. Ansoriy aytdi: "Ey Usomo, uni tinch qo'y." Usomo roziyallohu anhu: "Qanday tinch qo'yaman? Rasulullohni masxara qilyapti" dedi. Haligi Qaysar odam ekan. Uchinchi marta kelganda endi Ansoriy ham qo'shib quvolab bordi. Quvolab bir daraxtni tagiga yetganda yiqilib tushdi, ikkalasi ham ustidan qilichini ko'tarib shunday chiqarib. Shunda haligi mushrik nima dedi? "La ilaha illalloh" deyordi. Ansoriy qilichini tushirib oldi, chunki kalima keltirdi. Nimadan qo'rqib? Hozir nima qilib turdi? Usomo roziyallohu chop bordi. Ansoriy aytdi: "Ey Usomo, kalimani aytgan odamni chopar deymi?" dedi. Usomo roziyallohu anhu: "Ko'rdingmi, qilichimdan qo'rqib aytdi" dedi. Haqiqatdan 3 marta keldi masxara qilib. Rasulullohning oldiga kelishganida: "Ey Usomo, kalimani keltirsa ham chopar deymi?" Rasululloh: "Qilichimdan qo'rqib aytdi" deganida: "Ashaqoqta an qalbihi?" Nima? Qalbini yorib ko'rdingmi? Ichidagi niyatini bildingmi? Ehtimol shu paytda haqiqatda iymonga kelgandir. Muhimi nima qildi? Endi kalimani nima qilasan qiyomat kunida? Endi kalimani nima qilasan qiyomat kunida? Rasululloh qaytaraverdilar. Usomo roziyallohu anhu: "Qani edi shu kungacha musulmon bo'lmaganimda" deyardi. Ya'ni kalima keltirgan odamni choppagan bo'lardim degan ma'noda. "Sen so'radingmi Alloh qada ekanligini, aytdimi?" dedimi payg'ambarimiz? "So'rachi qada deb e'tiqod qilar ekan Allohni, osmonda demekin" dedimi? Mujarrat kalimani talaffuz qilib qo'ydi. Yana qanaqa holatda? Shuni ham payg'ambarimiz so'zini iymon deyapti. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir odamni musulmon yoki musulmon emasligini Alloh osmondami deb so'rab tekshirmaganligi hammamizga ma'lum. Endi siz Allohni osmonda demagan odamni "sen kofirsan" degan paytingizda o'zingiz kofir bo'lib qolishingizni bilasizmi?
Özünüz imandan çıkıp geçke sebep iştik koyduğunuz bile o şundan biz sen kafir bulduğun demeyemiz. Çünkü bu hüküm bu. Sen kafir bulduğun iştikil deyin. Sen kafir bulduğun yaptı ettiğin deyimiz. Lekin kafirsen sen demeyemiz biz. Peygamberimiz bir adamı imanın teşhirişliği için Allah'tan özge ilah yok. Ve Muhammed onun peygamberi deyip güvahlı beresen mi? Degen sözden başkan hesabından teşhirmeyenler. Makul mu? Ana şu Peygamberimiz imanını teşhirgenliği hakkında hadisler kör. Şuradan bittesini ayetemiz. Peygamberimiz bir adamın imanını bor yokluğun teşhirişliği için savalladı bergenler. Lekin hiç kaysızda Allah kayırdı da soruma gelirler. Bana şu bittesini oku veremem. An İbn-i Umar radıyallahu anhüme Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Umirtu an uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve anne Muhammed Resulullah. Muttefakun aleyh bo'lgan hadis. Abdullah ibn Umar. Umar'ın adilning oğlu Abdullah. Ravisini ko'rib qo'ying kimligini. Ümmetni müştahid sahabalaridan. Muttefakun aleyh bo'lgan hadiste. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytibdilar. İnsanlar Allah'tan özgü ilah yok ekanligiga ve Muhammed aleyhisselam onun elçisi hamda bandasi ekanligiga guvohlik berma günlaricha ular bilan jang qilishlikka buyurildim. Adamlar Allah'ını osmonda deb e'tiqod qilmagunicha deyildi mi? Hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve anne Muhammeden Resulullah demagunicha shu gapda aytsa bo'ldi. Mollarini, jonlarini mendan omonda saqlaydi deganlar. Ya ayyuhan nas qulu la ilahe illallah tuflihu deganlar da'vatdan avvalida Makka'da. Adamlar la ilahe illallah deb qo'yinglar najot yetasizlar. Makki davrda shu kalimani o'zini aytsa yetgan jannatli bo'lish uchun Rasulullohning so'zi bilan. İmam-ı Suyuti bu hadisini özünün Al-Cami Sagir kitabı da zikir kılarken mutavatir etkenliğe alakıda takitler tutken. Demek hazır bize etken kelimeni açsa, şahadatta açsa Müslüman etkenliğe muttefakun aleyh bugün hadiste haberi veriliyordu. Eğer adamların imanı Allah Osman'da deyip ayetişi bilen sabit bulgeni de mutavatir bulgen hadiste Resulullah yakke Allah'ı güvahlı verip Muhammed onun elçisi ekanligini tasdiqlamagunicha men ular bilan jang qilishga buyurildim deb aytmagan bo'lar edi. Qolaversa Allohni osmonda deb e'tiqod qilishlik birodarlar boshqa bir qancha din vakillarida bor narsa. Xususan nasroniylar ham Alloh taoloni osmonda deydi. Yahudiylar ham Alloh taoloni osmonda deydi. Agar Allohni osmonda deb e'tiqod qilishlik kishini iymoniga dalolat qilsa Allah'ın osmonda deyken Yahudlar ham, Nasroniylar ham, Müslüman deyişimizge doğru kep kalan buralar. Vassalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve barakatuhu.